Do'konga borib mana etsang, hamma narsa beraverishadi. Osh shoshmay tur. Dilshodjon, vijdon bormi? 11da o'tib kelyapsan. Sekinroq, hamma eshitib qoladi. Eshitsin, hamma eshitsin. Rostdan soat 11:12 o'tib kelyapsiz. Xolamni o'g'li bo'lsangiz, o'zingizga indamay ishingizni qilsangiz bo'lmaydimi? Xolam ishga yurganmi? Hozir telefon qilib beraman. Yo, shart emas. Undan jim yuring. Narsalar ko'payib ketdimi? Olinyapti, hoji aka, hammasi olinyapti. 10 ta o'tkazib yuboribsiz narsalarni. Hammasi beradigan insonlar. Shunday bo'lsin-da. Pulni kassaga aytaylar. Bugun ruchka sotaman, sani yoningga boraman. Gar ruchka sotolmasa, borib nima qilaman? Ey, to'xta, necha ruchka olyapsan? Ruchka olganimni she'r aytyapman. Bu nima narsa? Qo'limga kirib qolibdi. Kamera buzilganda nima ish qilgan bilaman. Shuncha oldingmi? Bu bo'ldi, biri-bir bo'ldi. Vijdoning ham yo'q, Dilshod sani. Siz ketishimni qo'lasiz. Ichiga hamma yoshavermang. Men ish qilyapman. Ish qilyapman. Boring, firma odam keldi, boring qarang. Смотрите, пожалуйста, сюда. Ey, qiz bola ekan-ku. He, qiz bola desa senlarga oqib qoladi senlarda. O'zim qarayman hozir. Man guliga rasm qilayotganda bularni yonida чепуха, kecha televizor sovuq qilibdi. Qalam, ruchka, ajrasa bunaqa qilib berasiz. Bo'ldi, aka, beramiz. Bobur 150 ming qarzing berib qo'ysang bo'ladi, kibrga berilib ketibdi. Aka, ikkita daftar bilan qimmatiga ikkita ruchka berasiz. Bo'ldi, bo'ldi, tashqari kutib turaman. Odamlarda ham vijdon qolmagan. Qarzi bor, beray demaydi. Qarz bermoq, jon bermoq, jon bermoq, qarz bermoq. Shunday. 20 ming narsa, 20 20 boshqani buni aka. Managa bor-ku. Ye, sen hali ruchka ham o'g'irlayapsanmi? Dilshod, aytdim man senga, o'g'irlik qilmaylik. Men faqat 50 ming olaman, boshqasini bilmayman. Senlar har so'zdan kelmassan meni kanalga qilasanlar. Ye. Ye, qani to'xta, qani seni hali narsang bo'lsa kerak. Ye, hali pul ham o'g'irlayapsanmi sen? Hech ana qiz meni bitta qildi. Jinimiz, ular gaplashmaganman-ku men. Bor, yuk kel, tushiraveringlar. Ketdi, ketdi tushiraman. Yo'q, boshim og'riyapti meni. Man husnim kelyapti. Boshliq bo'lib o'zim yuk tushiraman. Siz boshliq bo'lib tushirasizmi? Man ishchi bo'lib tushiraman. Xo'jayin, Jiyan bo'lib men tushiraman. bor, bor. Bor, tushir. Ko'klab olin. Ha, o'rta. Kuniga qizga qancha? Передай привет, не дам, кто там ходил, что там, как там, У меня все нормально, у меня.